Assalomu alaykum. Ushbu video O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hayati hamda zikr ahlidan so'rang hayati savol javoblari asosida tayyorlandi. Qanday ismlarni farzandimizga qo'yish mumkin emas? Bunday ismlarni bir nechta turlarga bo'lib olish mumkin. Birinchi toifa Alloh taoloning ism yoki sifatlaridan bo'lmagan so'zlarga abdu qo'shimchasi qo'shib ism yasash. Masalan, Abdurasul, Abdunabi, payg'ambarning bandasi degan ma'noni anglatadi. Abdu Hoshim, Abdu Qunduz, Abdu Mannof. Mannof Qurayshning butlaridan birining ismi bo'lgan. Agar Abdu Mannof bo'lsa, butning qo'li degan ma'noda bo'lib qoladi. Abdu Rafiq, Rafiq do'st degan ma'noni anglatadi. Abdu Rafiq esa do'stning qo'li degani. İkinci toifadagi ismlar faqatgina Alloh taologa xos sifatlarni abdu qo'shimchasisiz qo'yish. Masalan, Xoliq, yaratuvchi, Rahmon, mehribon, Jabbor, mislsiz qudratli, bandalarining ishini isloh etuvchi, ularni gunohlari uchun jazolovchi. Somatning ma'nosi hamma unga muhtoj bo'lib, u hamma narsadan behojat deganidir. Uchinchi toifa payg'ambarlik va risolat ma'nosini bildiruvchi ismlar. Bu ismlar joiz bo'lsa-da tavsiya qilinmaydigan ismlar turiga kiradi. Masalan, nabi, rasul, mursal ismlari. 4-chi toifa ilohlikni da'vo qiluvchi yoki kufr, shirk ma'nolarini anglatuvchi ismlar. Masalan, ma'buda ismi joiz ismlar sirasiga kirmaydi. Bu iloha degan ma'noda. Rab, Rabbim, egam, sanam, gul sanam, shoh sanam. Bu ismlar ham joiz emas. Arab tilida sanam so'zi but degan ma'noni anglatadi. Islomdan oldingi jahiliyat davrida mushriklar butlarga sig'inganlar. Maftuna, maftuna degan so'zning arab tilidan tarjima qilingan ma'nosi biror narsaga qattiq berilgan, to'g'ri yo'ldan ozgan va aqli o'g'irlangan, kuydirilgan kabi ma'nolarni anglatadi. 5-chi toifa ismlar kofir, mushrik, munofiq va fosiq kishilar ismini qo'yish ham joiz emas. Masalan, Firavn, Xomon, Qorun va Namrudlarning ismlari. 6-chi toifa ismlar qo'yish joiz bo'lsa-da tavsiya etilmaydigan ismlar turiga mansub. Masalan, farishtalar ismi Jabroil, Azroil, Mikoil, Isrofil alayhissalomning ismlari. 7-chi toifadagi ismlar ruhiy siqiqlik, g'am, alam va qayg'u ma'nolarini anglatuvchi ismlar. Masalan, Mahzuna, Mazluma, Hazin ismlari. 8-chi toifa ismlar hayvon va hasharot ismlari. Joiz bo'lsa-da tavsiya qilinmaydigan ismlar turiga kiradi. Masalan, bo'ri, qo'chqor, kuchuk, qunduz kabi ismlar. Farzandiga chiroyli ism qo'yish ota-ona bo'ynidagi vazifalardan biridir. Alloh taolo hammamizga o'g'il-qiz farzandlar ato etsin va ularga hadislarda kelgan go'zal ismlardan qo'yish nasib etsin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosishni unutmang.